Assalomu alaykum azizlar. Biz Nyu-Yorkdamiz. Nyu-York Queens borasida va O'zbekiston xalq artisti Izro Malak xonadoniga tashrif buyurdik. Hozir biz eshikni taqillatamiz. Assalomu alaykum. Marhaba Jasurjon. Kiringlar, xush kelibsizlar. Kelinglar. Mana bu hovlimizga, uyimizga xush kelibsizlar. Qadamlaringiz hasanlab. Rahmat taklif uchun. Marhaba. Mana yashayotgan uyimiz, joyimiz. Keling. Necha yildan beri istiqomat qilasiz ushbu yerda? Mana bu yerda 27 yil bo'ldi istiqomat qilayotganim. 27 yildan beri aynan shu joyda. Shu yerda. Mana bu yerda mana biz bizning bolalarimiz mana bu yerda O'zbekiston va boshqa O'rta Osiyoni haligi senatorlarimiz bir qaysi bir ishlovchilarning rasmlari birga tushganimiz. Va u qudomiz mana bu katta o'g'limni yoshlik payti hozir doktor bu odam. Mana bu nabiralarim, oilam, Belaxon, bu nabiralarim, kelinlarim. Mana bu Amerikaning New Yorkdagi Mergorodni birinchi qo'li revizorni bergan nimasi podarkasi. Mana bu gullar, mana bu gul men Toshkentdan olib kelib shu uyimda ekuvdim. Bu Amerika joylarida hidi yo'q, lekin o'zimizda O'zbekistonimizga gullarni hidi bor. Mana shu bittasi kelib, shunday qarasa, men bir hidlanib ko'r. Ko'rgandan keyin, buni hidi bor-ku, men aytdim. O'zbekistonimizda olib kelib ko'mganman dedim. Mana shunday ekkansiz. Ekkanman deya, ko'mganman deb. Aha. Kechirasiz. Mana bu o'zimizda tavrodlarimizdan bir aytuvlar, har qaysi millatning o'zini o'yida bordi. Mana buni o'zimizda Livilivaybdagi bir milliarderimiz bor. Kongressimizni boshlig'i yahudilarning kongressi. Bizga bergan tuhfasi. Mana bu biz buni oilamiz, Belaxon birga Xudoga shukr 55 yildan beri yashaymiz. Va mana bu prezident o'z Amerika prezidentini birinchi xulosidagi Liderman degan odamni mana 60 yoshimda bergan nima guvohnomasi. Mana bu Mirgorodni guvohnomasi. Mana buni 70 yoshimda O'zbekiston Amerikadagi elchisi umrlari uzoq bo'lsin. Ablaz Komilov 70 yoshimda mana Washingtondagi elchixonada o'tkazganlar. O'shanda mana u faxriy yorliqni menga berdilar. Mana bir bu yon bir Isroildan bizni haligi Muzikalniy sokrovishtsa Bukharskiy yevreyev degan kitobimni yozganimdan keyin buni Levinevayev menga sovg'a qilganlar. Mana bir italyanets do'stimiz bizni portretimizni yasab bergan edi. 3-4 yil oldin. Mana o'rtoq Komilov umrlari uzoq bo'lsin birga bizga O'zbekistonni kuni Navruz bayramlari mana bu yerda tushganmiz birga. Mana bu yerda do'stimiz umrlari uzoq bo'lsin Safoyev Safoyev akamiz Ilyos Mallayev xudo rahmatli tirik paytida tushgan. Mana bu nimamiz posolimiz do'stimiz birga tushganmiz. Mana bu Amerikani o'ng qo'li Lidermanni rasmi birga Washingtonda borib, Belli domda katta ashlarni o'zbekcha aytib, hammani qoyil qilib, hammani qarsakbozlik qilib kitob berganman. O'shanda mana endi uyda borib 25 ta kasetalarni oilamga aytaman, Izro Malakovni kasetalarni olib kelib ber. Men bir eshitay o'zbek xalqini musiqalar qanday ekan deganini hamma eshitib hayron qolgan edi. Bu kishi kuyovim, bu nabiram, bu abaram, abiralarim, Xudoga shukr, mana bu nabiram, bu ham nabiram, mana bu kelin kuyovlarim, o'g'lim. Xo'sh, mana Amerikada to'y qiluvdik, o'g'lim qizini to'y qiluvdi, o'shanda nabiramni to'yi, bu ikkinchi nabiramni to'yi. Mana bu rasm
onamni adasini adasi 1842 yil Shahri Sabzda tug'ilgan. 1936 yil Hajda Isroilga borib dunyodan o'tganlar. Mana shu odam ko'p ashulalarni menga o'rgatgan. Menga o'rgatgan emas, lekin onam o'rgangan bobolardan. Shu onam bobolardan o'rgatgan, o'rgangan ashulalarni menga o'qib aytgan. Iroq, Sego, Dugo ashulalarni bobo kalonimiz borib hajga buni aytib yahudilarga mana shunaqa O'zbekistondan bizga san'ati deb etib ularni ko'rsatganlar. O'shandan mana 100 yildan beri hozir Isroilda bir mahallasi bor O'zbekistonga kelgan yahudilari. Shular mana shu ashulalarni 100 yildan keyin kelib mana shunaqa narsalarni o'rganib ketgan. Bizning o'zimiz qator milliy musiqa asboblariga tushyapti. Milliy asboblarimiz, milliy musiqa asboblari. Milliy musiqa asboblarimiz mana bu sitor. Mana bu tor. Rijak, skripka ham bir 50 yil oldin biz bobomizdan qolgan manimcha. Shu oyim menga berganlar shunda. Bularni necha yil oldin olib keldingiz Amerika Qo'shma Shtatlariga? Shu kelganimdan oldin 27 yil 28 yil bo'ldi. Shularni men olib kelib shu bolalarga shu sirlarini tushuntirib aytib mana shu bu mana munoqa budo bu biri mi deb bolalarni o'rgatib mana qilib aytaman bularga. Ko'rsataman. Simlari nimadan, mana bu terilari nimadan bo'lgan shularni bolalar o'rganib hayron qoladi. Bu nima degan? Bu nimada? Nima uni ham o'xshaydi uchun mana bu satorni yaxshi chaladi. Mana shu odamlarni men tushuntirib berganman. Turg'un Alimatov deyam da bolalarimiz biladi hozir. Shunaqa bir tomirlarga tegdirib, yurakni tomirlariga tegdirib cholib bergan vaqtlarini men ko'rsataman bolalarga. Hayron qoladi bolalar. Bunaqa ham asbob bo'ladi, bunaqa o'zim. Tushunarli. Ustoz uyingiz haqida bejizga so'ramadim boya, chunki musofirchilikda juda ko'pchilik uyini almashtiradi, uydan bu uyga ko'chadi, bu uydan bu uyga ko'chadi. Demak, barakada gap bor ekanda. Demak, barakali uy degan tushunchaga qanday qaraysiz? Ha. Oldin keldi o'g'lim. O'g'lim kelgandan keyin bizni chaqirgandan keyin ular ikki xonalik joylarga ishlagan, qiynalgan, borib restoranlarga ishlagan, lekin bular doktorlikni Toshkentga tamomlagan o'g'illarim. Ikkalasi doktor. Ikkita kuyovlarim bor, bittasi doktor, bittasi lawyer. Qizlarim ham doktor, Xudoga shukr. Mana kelib bular ofislar bor, ishlaydi bular ham O'zbekistonda necha marta borib kelganlar. Mana endi aberalarimizni Xudo umr bersa bizga endi aberalarimizni olib boramiz. Bizni konsertimizga Toshkentga Xudo qolasa. Bular ko'rib O'zbekistonimizni qayerda bobo kanonlari ko'milgan, qayerga ona kanonlari ko'milgan, ularni ko'rishadi endi. Hayron qolishadi menimcha. Xudo xolisi albatta biladi, yana boramiz. Mana shu xonalardan kelib mana bu xonalarga loyiq bo'ldik. O'g'illarim olib berishdi, oilam bilan shu xonada yashayman Xudoga shukr. Do'stlarni arzimo mehmonga chaqirishim. O'zbek jo'rlarim bor, ular O'zbekistondan kelsa o'tiramiz, hangoma qilamiz, O'zbekistondan gapiramiz, hayotdan gapiramiz, yosh bolalarni qanaqa o'rgatayotgan paytlarni ko'rsatamiz. Mana shunaqa hayot, qaraysak 27 yil bo'lib ketibdi. Rahmat ustoz, uyingizdan hech qachon baraka ayrilmasin sizlarga. Va ilohim salomat bo'ling. Ko'p quvonchlarga shohid bo'laversin bu xonada. Rahmat. Ko'p yaxshi kunlarga shohid bo'laversin. Azizlar, ushbu eksklyuziv video Nyu-Yorkdan maxsus tayyorlandi. Taklif uchun rahmat xonadoningizga. Biz sizni O'zbekistonda kutib qolamiz. Aberalaringizni ham albatta ko'ramiz. Mana bu yerda ismimdan chiqdi aberalarim mana. 16 ta abera. Hammasi shu abera. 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 Aberalarim. Naberalarim. Mana bu bular nabera. Bular nabera. Mana bu avaralarim. Bular avaralarim. Bular avara. Bular avaralarim. Shunaqa bular ko'pchilik O'zbekistonni tushuntirib qanaqa yashaganmiz 100 yillab, 1000 yillab. Ular savol beradi bizga, qanaqa joy edi,
qanaqa yashagansiz, boshqa millatlar sizlarga qanaqa отношениесi bo'lgan deb so'rasa, biz shu aytib beramiz. Shunaqa joylar, mana shunaqa muzikalar, shunaqa sozlar, mana shunaqa davr-davlonlarni ko'rganmiz. Eslaringizdan chiqarmanglar, bizlar yashagan joylarimiz O'zbekistonda har zamon borib, ko'rib, ota-bobolarimizni ziyorat qilishga harakat qilinglar deb yuramiz. Ustoz, 29 avgust kuni katta konsertingiz bo'lib o'tadi Toshkent shahrida. Abiralarni, nabiralarni albatta bularni olib boraman. Ko'radi, eshitadi. O'zbek xalqini bizga nisbatan hurmat izzatlari, birga ishlagan paytlarimizda do'st bo'lib yashaganlarimizni aytamiz. Bular eshitadi. Hammasini ko'rib, hayron bo'lib, esidan chiqarmayotgan bo'lib keladi menimcha. Ustoz, rahmat sizga. Biz ona vataningizda, ya'ni o'zimizning jonajon vatanimizda sizni kutamiz. Rahmat. Rahmat sizga. Salomat bo'linglar. Xush kelibsizlar. Eson omon yurtlaringizga ilohim yetib borib, bola chaqalaringiz bilan uzoq umr ko'ringlar.